demek Ukrayna macerası bu içe, Xitoy tomoni Münih'inde bo'lib o'tgan xavfsizlik anjumanda demek işte o'zini muzokaralar taklifini ma'lum qildi. Dastlab bu tinchlik dasturi deb nomlangandi, lekin Xitoy vakillari tuzatish kiritdi bunga. Ya'ni Ukrayna mojarosini to'xtatish zaruratini his qildi va buning uchun deylik o'sha diplomatik muzokaralarni allaqachon boshladi. Rossiya bilan, G'arb davlatlari bilan, Osiyo davlatlari bilan demak bu muzokaralar davom etmoqda. Aynan chunki bu Ukraina mojarosi allaqachon xalqarolashib bo'ldi va xalqaro kuchlar manfaatdor. AQSh, Yevropa ittifoqi, Xitoy, Rossiya va boshqa davlatlar Ukraina mojarosi tezroq tugashida manfaatdor ekanligi ayon bo'lmoqda. Ukraina mojarosi bo'yicha, ya'ni Ukrainada tinchlikka erishish bo'yicha Xitoy tomonining tashabbuslari quyidagi argumentlarni o'z ichiga oladi. Bu birinchi navbatda suverenitet masalasi. Suverenitet masalasida Xitoy tomoni yakdil, ya'ni dunyo hamjamiyati bilan yakdil, ya'ni Rossiyani emas, balki boshqa davlatlarni, Ukrainani qo'llab-quvvatlaydi. Bu aniq. Ikkinchi masala bu NATOning sharqqa kengayishi masalasida Xitoy tomoni Rossiya tomonini qo'llaydi. Chunki bu Xitoyning demak o'sha global siyosatida muhim o'sha strategik yo'nalishlari, strategik o'sha pozitsiyasini belgilashda rol o'ynaydi. Chunki Rossiya geografik jihatdan Xitoyga yaqin. Buni yaqinda Myunxenda bo'lib o'tgan xavfsizlik anjumanida Xitoyning sobiq harbiysi, demak janob Zhou va sobiq tashqi ishlar vaziri janob Wang Yi ham tasdiqladi. Ukrainada tinchlikka erishish bo'yicha Xitoy taklifining ijobiy tomonlari va natijadorligini men quyidagicha baholayman. Birinchi navbatda o'sha suverenitet masalasining birinchi planga chiqishi bu muhim, chunki harbiy nizolarning asosiy demak o'sha sharti, ya'ni hududiy yaxlitlikni saqlab qolish. Bu xalqaro umumiy e'tirof etilgan bu prinsip. Bu prinsipni butun dunyo qo'llaydi. Rossiya ham qo'llayotganligi ayon bo'lmoqda, chunki Rossiya o'sha harbiy tajovuzkorligini so'zda bo'lmasa ham amalda tasdiqlayapti. Aynan bu hokimiyat, ya'ni legitim hokimiyat masalasi bugun bugungi o'sha siyosiy jarayonlarda davlatlar o'rtasidagi milliy davlat rivojlanishi bu global tendensiyaga allaqachon aylanib bo'ldi. Faqat Amerika uchun bu yangilik. Amerika uchun bu xos emas. Lekin boshqa barcha mamlakatlar, istagan mintaqalarga qarang, milliy davlat xususiyatiga ega bo'lib bormoqda. Bugungi global rivojlanish, turli mintaqalardagi rivojlanish, ya'ni geosiyosiy, tashqi siyosiy jarayonlar bevosita milliy davlat manfaatlaridan kelib chiqmoqda. Rossiyaning ham Ukrainadagi masalasi avvalo milliy davlat manfaati. Chunki ruslarning ta'siri kamayib boryapti. Rossiyaning o'zida chunki ruslar kamayib boryapti, ularning genofondida o'zgarishlar bor, juda katta o'zgarishlar. Millat yo'qolib boryapti deyarli amalda, postmodern jamiyatga o'tgan bo'lsa-da, lekin ular o'zini yo'qotib qo'yapti. Nemislar nima uchun yo'qolmayapti? Chunki nemislar allaqachon bu milliy siyosatni, diaspora siyosatini yuritadi. Ruslarda diaspora siyosati bormi? Bor, lekin bu shovinizmga asoslangan. Bu noto'g'ri bu. Ya'ni vaqtida kechiktirilgan islohotlar, ya'ni milliy siyosat bu o'zini salbiy natijalarini ko'rsatyapti. Ya'ni ruslar orasida ham urushga qarshilik kuchayib boryapti bugun. Holat kuzatilgan. Misol Eronga nisbatan yoki boshqa Shimoliy Koreyaga nisbatan shunday qo'llangan sanksiyalar aslida men juda ham ko'p o'rgandim. AQShning deylik o'sha Shimoliy Koreyaga o'sha yordam paketlari juda ham ko'p. Afsuski bu masala muhokama qilinmaydi. Yoki Ukrainaga ham o'sha Yevropa ittifoqi tomonidan yordam paketlari keng muhokama qilinmaydi. Chunki ular iqtisodiy jihatdan bir zaif mamlakatni kirishga xohlamaydi. Aslida zaif emas. Potensial jihatdan Ukraina Yevropa ittifoqida eng yirik geografik jihatdan, iqtisodiy jihatdan imkoniyatga ega mamlakat hisoblanadi. Mana yaqinda Yevropa ittifoqi vakillari demak Ukrainani Yevropa ittifoqi a'zoligi uchun rozi bo'lganligini e'lon qildi. Bu kechiktirilgan qaror deb hisoblayman. Ukraina mojarosi bo'yicha ayrim o'sha saboqlar chiqarishini biz kuzatyapmiz. Ya'ni Xitoy o'sha tinchlik parvar bir davlat sifatida o'zini namoyon etishga majbur. Agar e'tibor bersak, mana Tayvan masalasida ancha harbiy harakatlarni kuchaytirgan edi. Men o'ylayman, bu muzokaralar AQSh bilan deylik o'sha
Xitoy o'rtasida muzokaralar bo'ladi. Bu allaqachon boshlangan va muzokaralar yopiq stol ustida, demak, bu davom etyapti. Men o'ylayman, endi Rossiya masalasida Rossiya tomoni Xitoyni yoki deylik boshqa sheriklarni, Hindiston yoki boshqa mamlakatlarni jalb qilishga harakat qilyapti. Iron yoki boshqa davlatlarni, hatto Markaziy Osiyoni ham jalb qilishga. Biroq Markaziy Osiyo hal qiluvchi rol o'ynaydi. Ukrainadagi harbiy harakatlarning kuchayishi va Rossiyaning ketma-ket o'sha urushni kuchaytirishi va g'arb tomonidan ham bu urushni alanga oldirilishi Xitoyni afsuski o'sha Sharqiy Yevropadagi loyihalarni amalga oshishiga va yaqin sharqdagi, Markaziy Osiyodagi va boshqa mintaqalardagi loyihalarni amalga oshishiga to'siq bo'lib kelmoqda. Bu birinchi navbatda energetika, ya'ni mana e'tibor bersak, Xitoy juda ham bog'liq, tashqi energiyaga juda ham qaram bo'lgan mamlakat hisoblanadi va iqtisodiy jihatdan ham qaram bo'lgan mamlakat. Ya'ni qaram deganda nimani tushunamiz? Ya'ni juda ham bog'liqligi yuqori, tashqi bozorga juda ham bog'liq mamlakat. Endi Rossiyani masalan deylik o'sha urushda yo'qotishi deylik, Xitoyni ham zaiflashtiradi. Chunki Rossiya orqali boshqa mamlakatlar ham zaiflashadi. Ular deylik alternativ sifatida Yevropa ittifoqi va Amerikani tanlaydi yoki Arab davlatlarini tanlaydi sherikchilik uchun, iqtisodiy sherikchilik uchun. Misol uchun Markaziy Osiyo davlatlari uchun Arab mamlakatlari juda ham qulay Xitoydan ko'ra. Alternativlar juda ham ko'p yoki o'zidagi iqtisodiy integratsiya jarayonlari kuchayib ketishi mumkin. Yaqin Sharqda yoki Sharqiy Yevropada ham xuddi shunday. Yevropa ittifoqi allaqachon migratsiya siyosatini yoki iqtisodiy energetika siyosatini allaqachon ijobiy tomonga yo'naltirgan, rivojlantiryapti va Xitoyning pozitsiyasi shu jihatdan zaiflashadi. Agar Ukrainada tinchlik muzokaralari olib borilmasa, ya'ni iqtisodiy barqarorlikni ta'minlash kerak bu. Ya'ni harbiy mojarolardan naf yo'q Xitoy uchun va bu Rossiyani yutqazayotganligi bunga signal.